birinchi savol. Bo'sh choy was very nice. Demak, they yoki you yoki she olmoshdan birini qo'yishimiz kerak. Xo'p, mana bu was aslida to be fe'li. To be fe'limiz o'tgan zamonda was hamda were shaklida bo'ladi. Ya'ni was I, he, she, it olmoshlariga nisbatan ishlatilsa, were to be fe'limiz esa you, we hamda they olmoshlariga nisbatan ishlatiladi. Shunda to'g'ri javobimiz she olmosh bo'ladi. She was very nice. Endi ikkinchi testimiz. I, bo'sh joy, very happy when I saw her. Bu yerda I olmosh kelyapti. Demak, bu yerda I-ga nisbatan was qo'yilgani uchun I was very happy when I saw her. Uni ko'rgan paytimda juda baxtli edim. Va uchinchi savolimiz Ben and Jane bo'sh joy married 10 years ago. Demak, Ben va Jane 10 yil oldin turmush qurishgan bo'ladigan bo'lsa, egamiz 2 kishidan tashkil topgan. Xo'p, sizga savol, qaysi variant to'g'ri bo'ladi?